Assalomu alaykum, Ismoil akkauntining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib turgan chorvador aka ukalar. Xudo xolasa, bugunga soni unchalik ko'p emas, ozgina, sozgina sifatli ko'chatlarimiz sotuvga chiqmoqda, akalar. Videolarimizni oxirigacha kuzatib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turish albatta esdan chiqmasin, akalar. O'sha arzonchi, afsonaviy arzonchi Abdulaziz akamni xonadonidamiz, akalar. Ko'chatlarimizni bir qator ko'rib, baho berib qo'yish albatta esdan chiqmasin. Jilvalarini ko'ringlar, oyoq qo'llarini, orqa boshlarini qarang, ko'ribsiz, butun vajlarimiz chiqyapti. Mana buyog'ida endi cho'ntak boblarida, akalar, turibdi. Quloqlarida arzon qilib, albatta arzon qilib qo'yib beramiz qo'ldan kelgancha, akalar. Manzillarimiz: Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Kattaqo'rg'on qishlog'idamiz. Bu gap sanamizning 1-avgustdamiz, a, 1-avgustdamiz, akalar. Men endi o'sha akamizni o'zlari. Assalomu alaykum, akam, nima gap? Ismoil, sen bilan ko'rishganmiz, obunachilar bilan ko'rishganmiz. Xudo Sen bilan ko'rishdik, xudo xohlasa. Juma kuni nimalar qilib tashladingiz, aka, bu internet Xohlasa- tarmoqda? Tugadi mol. Yangi keldi. Yangilar. Xudo Endi bir xohlasa- ikkitasi bor-da bu yerda. Aha. Bitta ikkitasi bor. Yangi oldik. Endi ko'pgina olib kelib bo'lmayapti. Ha, endi Yig'ib bo'lmayapti. holatga qaradi-da. Ha, xudo Mana xohlasa- sifatlilarini to'g'ri olish. Hammasi shved. Hammasi shved qo'yamiz, ha? Hammasi shved. Oq quloq, oq tumshuq, layk turib qo'yishadi boshida. Narxlarni yengil qo'yib beraman. Gapirgan gapimdan, aytilgan gapimdan qara. Xo'p, aytilgan 200 gapda. dan 500 gacha bonus bor. 200 dan 500 gacha. 200 mingdan 500 minggacha. 200 mingdan emas, 500 mingdan bonus qilaveradi. Ya 200 mingdan 500 minggacha molga molga qarab beraman. Sifat holatiga qarab, ha? Xudo xohlasa, mol sifat sorti zo'r hammasini. Molga qarab emas. Molga qarab emas, aka, muomalaga qarab beraman deng. Muomalaga Molga ham qarab qarayman, beraman. Muomalaga ham qarab bo'ldi. Bo'ldi. Shunday-da. Muomalaga chiroyli gapirib, chiroyli gapirsa, Alloh xudo xohlasa berasiz-da, zo'r. xudo xohlasa. Xo'p. Yemoq ichmoqlar, sog'lik salomatlarga necha kun garantiya beramiz, aka, bu? 3 kun garantiya beraman. 3 kun garantiya beriladi. Xo'p. Xudo xohlasa, 3 kun. Endi havodan yo'qotadigan kasalliklar yo'q-u. Bu ushlargachi. Ularga ham garantiya bermayman. Avvaliga Xo'p. unga hech kim garantiya bermaydi. Hech kim garantiya bermaydi. Endi Lekin oldindan mollar aytib hammasi o'tkazsak sog'lom, zo'r. bo'ldi. Xudo xohlasa, Tomondan sinovda o'tdi. Dastlabki xizmatlarimizni qayergacha qilamiz? Vodiy bo'ylab O'zbekiston Ketaveradi. bo'ylab qilaveraylik. Samarqandgacha ketaveradi. Xo'p, Bularga Samarqandgacha, akalar. gapiraylik. Samarqandgacha dastlabki xizmatlarimiz bor. Endi xudo xohlasa, qaysi tarafdan boshlaymiz, aka? Mana shu tarafdan ketaveramiz. Chapdan ketamizmi? O'ngdan ketdik, bo'ldi. Har safar o'ngdan ketardik, aka. O'ngdan ketaveraylik. Bizga o'ng. O'ng keladi. Ha, xudo xohlasa o'ng kelsin. Mana ketdi. Birinchisiga qora tondan so'ragan aka ukalarimizga. Bitta bitta narxini Cho'ntak aytaylik, poplarida. Beshtasini Alohida qo'yamiz, ketamiz. oxiri qo'yamizmi? Ha. Bo'ldi. Bitta bitta alohida narx-navosini Mana aytamiz. boshidan olsin, layk turib qo'ysin mana shu molni narxiga. Mana 13 shu million molni. emas, 12 million 800 ham emas. Qancha 12 qo'yamiz? million 700 ga olsin, baraka topsin mana. 12 million 700. Ha. Ya 12 million 700 mingga, aka, molimiz sal qimmatroq. Nimaga? Jicha qimmatroq. O'tib berasiz. Qancha o'tib beray? 12 million 700 emas, 12,5 ga ketaversin. 12 yarimga mana ketdi, qara. Xo'p. Mana. Barakasini bersin mana. Xo'p. 12 yarimga Xo'p, gapingiz bo'lsa aytyapman hozir. Aytdim, 200 dan 500 gacha bonus bor. Yana bonusi bor. Ha. Baraka. Barakasi bersin. 100 ming Chiroyli. emas. Yo'q, Sayil bo'ladigan masalan qarangda, men ham ko'p yerga borib, endi ko'z ko'rib tushyapti-da. Shunga Ha. aytib oldindan aytdim. Obunachilar endi biladi, ko'pchilik biladi-da hozir. Hozir paytda. Xudo xohlasa mollar Sortini, zo'r. pulini Aziz. turibdi o'zi aslida. Ha, jonivorimiz. Orqa holatlari yaxshi narsa ekan, mana ko'ring. 92 90 Jonivorimiz. plyusga olishaveradi. Uyvaslar 92 90 plyusga olishaveradi. Xo'p, Mana. keyingisiga. Mana, akalar, gazi ham Qora, uzun qora. ekan. Qora nima deyapti, akalar, qora. To'yganini Qora, bilmas qora. ekan, ha, jonivor. Umuman to'yganini bilmas ekan, mana shu nimalarimiz. Qarang, ha. 95 plyus minus. Uyvaslar 95 plyus minus, akalar. Oq quloq, oq tumshuqlar edi. Shvedlar Narxichi, aka, ketdi. narxi, narxi. Narxi Eng qizi narxida. 13 million 500 ga ketaveradi mana. Ya? Bitta. Ha, demang. 13 million 500 ga olishsin, baraka topsin mana shu molni. 13 million 500 O'ta demang, kuchli aka. Shved mol. Yo'q, molni holati yaxshi. Sifatlari, 13 korpuslari. million 300 ga bo'ladimi? Tekisga qo'yaveraylik. Yo'q, 13 millionga bo'lmaydi-da. Nimaga? Obunachilarimizga Kunlar bo'lsin, bo'lsin, xalqqa 13 bo'lsin. million 200 ga bo'lsin mana, baraka, baraka. 200 demang, aka. 13 million 200 ga bo'ldi. Meniki ham bo'lmas, sizniki ham bo'lmas, aka. Tortishmaylik. Endi bu tortishish baribir sunnat. 13 million 200 ga baraka mana. Ha, bir rizqga berasiz, bo'ldi. Bor, baraka. 13 million Bir 200 ga rizqga. bo'ldi mana. Barakasi bersin. Aka, lekin Kami ham bor. meni obunachilarimga, lekin bu. Meni obunachilarimga. Seni obunachilaring uchun beryapman, seni lozing uchun ham beryapman. Shu. Sen harakat qilyapsan, video olyapsan masalan, ha? Obunachilar uchun harakat qilyapsan-da. Qo'ldan kelgancha aka, ikkalamiz. Keyingilariga akalar narx-navolarni qo'ldan kelgancha arzon qilib tortishib, talashib qo'yilyapti akalar. Mana. Keyingisiga shved porodamiz. Narxicha aka buni? Bo'ybaslar necha? Bo'ybaslar, bo'ybaslar. 95 mingga. 95 plyuslarda. Narxicha aka? 95. Mas 95 plyus minusda chiqadi-da. Oyoq qo'lini qarang. Bir soat Istagan tuyoqlarida. Vajimiz yaxshi narsa ekan, mana shu bor. Orqa korpuslari. Gaz uzunlik holatlari akalar. Hammasi shved. Xo'p, narxicha aka buni? Narxi 13 million 700 ga ketaveradi. 13 million 700. Endi bunga yarashaveradi aka. 13 million 700 ga. 13 million 500 ga olsa mana bu bor ekan. Ye, o'tib berasizmi? O'tib ham yana ham yana kam bor. Yana kammi? Barakasini bersa aka. Yana chiroyli kamini. Men chunki unga qaragan buni molingizga qaraganda bunisi stoykalari, korpuslari buni molni yutib oladi-da. O'shaning uchun talashib aytila qilindi. Oson baraka topsiz 13 million. Hop, buni shvetimizchi, narx navosi qanaqa aka buni? Buni ham 14 million kam bor. Bu baslar 95 chiqadimi? Ha, chiqadi. 93 chiqsa kerak buniki. 93 chiqadimi? 95 ga olishaversin. To'y, ha, 95 ga emas, 90 ga olsin. Sifat sortiga olsin bo'ldi. Bo'yiga emas, 90 ga olsin, 93 ga turgan bo'lsa aka. Hop, nima deymiz buni? Narxiga kelsak 14 millionga ketaveradi. Ye? Shuni mol bu. Yo'q, mol Toza kuchli, shved kuchli-yu. To'g'ri, Narxini? olsa 13 million 700 ga bo'ladi qanima. Oxiri Kamini qilib beraman. 13 million 700 ga. 13 million 700 emas, 13,5 ga olsa ikkitasini bir yerga. Barakasini. Ikkalasini buni Yana ikkalasini. kamini qilib beraman. Mana shu ikkalasini Ha, 13,5. 13,5. Bir yerga bo'ladiganmiz. Aha. Buni sirlar bo'ladigan bo'lsa, bunisi plisi bor, bunisi minisi bor. Aha. Ha? Oldin aytib qo'ysa yaxshi. Ha, shunday. Keyingisiga shved bor edi yana. Agar ikkala mana shular, mana shu narsa lekin o'ta qo'pol narsa ekan bor. Hamma narsasi kelishgan, oyoq qo'llari ham qarang. Jimlarimizda. Bu nuqsoni yo'q, xulosa. Kalla boshlari ham alohida tegma. To'rt burchak kalla. Mana shuni yechib chiqaraylik, bir obunachilar ko'rib maza qilsin. Belida ham palasasi boridan so'raganlar. Shved. Mana hammasi shved. Hammasi shved. Xohlasa. Endi baribir orasida baribir qo'y so'y bo'ladi-da. Shunday, ha. Chinvarimizni ko'ring. Oyoq qo'llariga ahamiyat berasiz. Sal tortib yuboringki, yursin molimiz. Ha, jonim sog' bo'l. Narxicha aka buni? Narxi 14 million. O'zi bilan yarashadir a narxi. 14 million. 14 million. Aha. Kami bormi? Kam bor. Kami o'tib beriladi deydilar. 14 million so'm. Telefon qilsalar, xudo xolasa ishlarni bitirib beradi akalar. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib, batafsil ravishda yoritib berdi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Ismoil akkauntiga. Ye, hammasini bitta qo'yamiz dedi. Bugun shoshilib ketyapman haqiqatan aka bu. Sen charchabsan shekilli do'st. Bugun Ismoil. Shu bilinyapti bugun. Ancha. Hammasini bir yerga olsin mana bonus. 13 million 200 dan ketaveradi mana. Ya, 13 million 200. Eng balandini 14 million qo'ygan bo'lsak, Yo aka qarang. Hop, mana. 13 million 200 dan mollarimiz. Yaxshi, endi obunachilarga o'tib berasiz, qarang. Bunisi bitta bo'lyapti, ikkita bo'lyapti, uchta bo'lyapti. Uchta kattaga ikkita kichkina bo'lyapti. bo'ldi 15 milliondan ketdi. 15 million, 13 milliondan ketdi mana bu baraka. 13 million. Telefon qilsa, 13 milliondan yana o'tib berasiz. telefon qilsa bori Chiroyli o'tib berasiz aka. chiroyli o'tib beraman. Bu baraka. Barakasini bersin aka. 13 million. Mana shu bor ekansiz, Abdulaziz aka. Mana. Xudo xolasa akalar 13 million so'mdan qo'yib qo'yildi. Yana chiroyli kami bo'ladi albatta. Ismoil o'z akkauntidan chiqdim va Vodiy o'z akkauntidan chiqdim degan aka-ukalarga doim bonuslari bor akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Ismoil o'z akkauntiga obuna bo'lishni albatta esdan chiqmasin. Mana qara jonivorlarimizdan hali beri juda ko'p keladi akalar. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turish albatta esdan chiqmasin, chunki mana ko'chatlarimiz chiqqandan sizlar uchun birinchi o'rinda yetib borilishi uchun akalar.